To'xta. Qo'lingdagilarni qayerdan olding? Mening o'zing, mening armonim. Ha, maktabdan yaxshi o'qigan bolalarga pul berishayotgan ekan. Shu pullarga keyin mana shu shirinliklarni oldim. Yerda bizga kun yo'q, kun yo'q. Esingda bo'lsin. Halol topilgan 1 so'm harom yo'l bilan kelgan 1000 so'mdan qadrliroq. Men seni yaxshi inson bo'lib ulg'ayishingni istayman. Qaytib cho'ntagimdan pul o'g'irlamagin. Bugundan boshlab har doim rostgo'y va halol inson bo'lishga va'da ber. Mayli, dadasi, qo'ying, bolalik qildi-da. Kekir, ovqatingni yeb ol. Bugun och yotadi. Unga ovqat yo'q. Voy, qo'ysangizchi, dadasi, axir. Sen ishlarimga aralashma. Bor, kir uyga. Dadasi, bolaga buncha qattiq turmang. Men uni o'zimdan kuchli qilmoqchiman. Ertaga sizni yomon ko'rib qolsa-chi? Mayli, meni yomon ko'rsa ham, ertaga hayot oldida bosh egmasin deyman. Bilasizmi, dada, yoshligimda sizni tushunmagan ekanman. Sizni qattiqqo'l deb yomon ko'rgan paytlarim bo'lgan. Lekin bugun bilsam, siz meni hayotga tayyorlagan ekansiz. Dada, mana shu uyni sizga oldim. Bu uyni devorlari g'ishtdan emas, dada. Sizni umr bo'yi qilgan sabringizdan qurilgan. Armonim qo'ymas omon, otamni eslab hamon.